Mana aziz obunachilar, armada motoriz tez kelayotgan paytda tormozi qanday bo'ladi? Mana. Mana tormoz. Haqiqiy tormoz. Bunga endi diskvit tormozni birinchi navbatda o'rni katta bo'ladi aziz obunachilar. Qo'yib, armada motoriz aziz obunachilar, mana o'nqir cho'nqir yo'llarga, chuqurlikka, balanga, pastga tushishlarini ko'rib o'tamiz. Qani keling aka. O'zini mavzonatini yo'qotmaydi. Mana. Bemalol mana tikka bo'lganini ko'rishlaringiz mumkin, mana qanaqangi tikka bo'lib qoldi. Mana. Tormoz mana shu yerga ish beradi, to'g'rimi aka? Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, armada motorisini, elektr muravisini ko'pchilik yurtdoshlarimiz, xaridorlarimiz nima uchun olishadi? Qishloq xo'jaligiga mol xashak tashish uchun, xullas dala ishlarini qilish uchun. Mana hozir biz chuqurligini ko'rib turibsizlar, qanaqangi dalaning ichiga turibmiz. Qo'yib, mana shu yo'ldan hozir mana chiqaramiz elektr muravimizni. Balandligi aka, xo'p, yolg'on bo'lmasin, 2 metrdan ziyoti bor, ha? Mana aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, qanaqangi yo'l bo'lishidan qat'iy nazar yo'l tanlamas Armada Motors mana. Xo'p. Mana. Mana aziz obunachilar, o'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Mana Armada Motorsni Jondor tumanidagi rasmiy filialiga qo'yib ko'rib turibsizlar, bera hammasidan bor. Hozir sizlarga Armada Motorsni muraviylarini necha tonna yuk ko'tarishi, qulayligi, motorlari, miyalari, xullas kuzovlari, ramalari hammasi haqida chiroyli ma'lumotga ega bo'lamiz. Jondor tumanidagi obunachilarimiz biladigan bo'lsa, marhamat, bemalol mana shu yerdan kelib o'zlaringiz muraviylarni naqdga va kreditga xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminim O'tkirbek. Aziz obunachilar, Jondor tumani markaziga yetib keldik. Ya'niki Armada Motorsni Jondor tumani filialiga. Xo'p, bu yerga ko'rib turibsizlar, Armada Motorsni 2 tonna yuk ko'tarish qobiliyatiga ega bo'lgan elektr muraviylari bor. Xullas 6 ta akkumulyator 75 lik bo'lib kelgan. Bir zaryad bilan 100 km yuksiz, 80 km yuk bilan bemalol yura oladi. Xullas avtomashina elektr muravimiz garantiya beriladi, naqd pulga, kreditga olishingiz mumkin. Jondor tumanidagi elektr muravimizni, Armada Motorsni filiali qayerga deyishingiz mumkin? Jondor tumani markaziy bozorini, yangi bozorini kalsosini shunaygina ro'parasiga ko'rib turibsizlar, Ziffler magazinini shunaygina ro'parasiga mana chiqarib qo'yilgan. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi, bemalol aloqaga chiqib bog'lansangizlar, akalarimiz lokatsiya tashab berishadi. Jondor tumani bo'ylab dastavkasi tekinga amalga oshirib beriladi. Xullas sifatliligi bo'yicha, yo'l tanlamasligi bo'yicha hozir sizlarga video obzor qilib ko'rsatib beramiz. Xudo xolasa, o'ylaymizki sizlarga tayyorlagan videomiz manzur bo'ladi. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zalarimiz deb qolamiz. Qani videoga marhamat. Xo'p, aziz obunachilar, Jondor tumaniga yetib keldik. Mana Armada Motorsni Jondor tumanidagi rasmiy filialiga. Qo'yib ko'rib turibsizlar, bera hammasidan bor. Hozir sizlarga Armada Motorsni muraviylarini necha tonna yuk ko'tarishi, qulayligi, motorlari, miyalari, xullas kuzovlari, ramalari hammasi haqida chiroyli ma'lumotga ega bo'lamiz. Jondor tumanidagi obunachilarimiz biladigan bo'lsa, marhamat, bemalol mana shu yerdan kelib o'zlaringiz muraviylarni naqdga va kreditga xarid qilishlaringiz mumkin. Adresimiz yangi Jondor tumanining dehqon bozorining kurigidan shunaygina ana Ziffler magazinining ro'parasiga, kanalchani shunaygina yon tomoniga. Qo'yib, akamiz sizga tushuntirib beradilar. Hozir bu kishi akamiz shu yerni savdo sotig'ini bo'limini boshlig'i. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Qo'yib, mana endi aka, Armada Motorsni elektr muraviylari boshqa kompaniyaning muraviylariga nisbatan sifatliligi, qulayligi qanaqa aka? Necha tonna yuk ko'taradi? Motor miyalari qanaqa aka? Va samiglarni ehtiyot qismlari bormi? Shular haqida bir chiroyli ma'lumot berasiz degan umidda biz. Bo'ldi akajon. Armada Motors hozir O'zbekiston bo'yicha eng nomer adim birinchi o'ringa turgan muravi. Buni Armada Motorsni hozir buni og'irligi buni o'tan 420 kilo bo'lib kelgan. O'zini nima tarasi og'irligi? Tan og'irligi 420 kilo bo'lib chiqqan. Aha. Amazon balonlari oldini ham 500 ga 12 qirg'ichlik Vilka bilan joylashgan buni. Faralari led fara, 3 ta fara bo'lib kelgan. 3 ta fara. 3 ta fara stop start bilan jihozlangan bu.
Start stop bilan jihozlangan. Monitor. Monitor. Bu audio sistemasi, Bluetooth'da. Bluetooth'da bo'ladi. Xo'p, Samiglavni aka ko'rib turibmiz, eng katta qulayligi buni diskvey tarmozli sistemasida. Jitkislik diskvey tarmozli. Jitkislik tarmozli sistemasida. Sistemasi bor. Bu endi aka yo'lga yurgandan keyin bu narsa bizga kerak bo'ladi, chunki obvezatelni kerak bo'ladi. Joyga to'xtab berib bilish kerak elektromurabbiy. Yuk bilan bo'lgan paytda joyga to'xtab bo'ladi. Yuk bosgandan keyin aka bunga masalan keling 500 kilo 1 tonna yuk bosgandan keyin bizga aytgan joyimizga to'xtab berib bilishi kerak. To'xtab berib bilish. Armada motorsa aka bunga qulaylik bo'lish uchun tarmoznoy diskvey sistemani o'ylab chiqargan. O'zini aka yuk ko'tarish tonnasi nechta tonna? 2 tonna ko'rsatgan bunga. 2 tonna yuk ko'tarish qobiliyatiga ega. Ega. Xo'p, endi ko'rib turibmiz, ramalari 3 qavatli nimadan iborat aka? 3 qavatli rama. Rama buni 3tasi ham rama buni. Tagi profil avvalgisi profil kelgan, o'zi bu rama bo'lib kelgan buni ham. 3 qat rama, ramasi qalin bo'lib kelgan buni. 2 kishi o'tirgan paytga qayrilib ketmaydi. Yo, unaqa hech qanaqa. Yuk bosgan paytimizga hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi. Yo, hech qanaqa yuk bosgan paytga sinib ketmaydi. Sinib ketmaydi aka. Haydovchidan tashqari yana bir kishi bemalol bemalol o'tirsa bo'ladi. Harakatlana oladi. Xo'p, kuzovimiz uzunligi aka nechiga necha? Kuzovimizni uzunligi 180 ga 130. Aha, 180 ga 130. Xo'p, chuqurligi nechchi buni? 70 sm. Chuqurligi 70 sm qilib ishlangan. Xo'p. E'tibor beramiz. Armada Motors elektromuravilarga mana bort ochgan paytga ochingda ko'rsatib beray aka. Mana. Qulaylik bo'lish uchun, klashatka bo'lish uchun. Shun ana shunday qilib. Mana shunday nimani o'ylab chiqqan. O'ylab chiqargan buni jihozlar. Yana bir qulaylik aka. Qulaylik bu. Hozirda masalan press samo ortamizmi? Yog'och ortamizmi, uzunroq yog'och. Mana shunaqa gabarit yuklarga bu kerak bo'ladi. Dastavka xizmatlari uchun o'ta qulay qilib chiqargan buni. Shunaqa. Xo'p, aka, hozirda bizni elektromuravimizni 4 tomoni ochiladi, to'g'rimi aka? Kuzovlarimiz bu yon tomoni ham, bu yon tomoni, ya'niki 3ta tomoni. Bu tomoni ochilmaydi, 3ta tomoni ochiladi. Plashatka bo'ladi elektromuravimiz. Xo'p, aka, yoping endi muravining kuzovini. Ana endi elektromuravingizni ko'rib turibsizlar, mana bu yerda tex pasporti birkasi bilan turibdi, Xitoy tomonidan yozilgan o'zining zavodskoy birkalari. Xo'p, endi buni kuzovini ko'tarsangiz aka, ostki qismidagi motori, miya, akkumulyatorlarni bir ko'rib o'tsak, ramalarni. Keling aka, ana bu yerda. Kuzov ko'tarildi. Ha, shu narsani o'zi, mana. Shu narsani o'zi aka. Aha. Keling. Mana bu tomonda ham ochib qo'yilgan, bu tomoni tushirib qo'yilgan. Qanaqa xohlasangiz. Xo'p. Keling ana, miya 1.5 minglik. Aha. Motor 1.5 minglik. Xo'p. Miya motori 1.5 minglik. Aha. Ya'ni 1.5 minglik miya, 4 ta amortizator bor. 4 ta amortizator. 4 ta risol, 4 ta pujinni qo'ygan. Aha, mana bunda risollarimiz. Ha. 4 ta amortizatorimiz. O'rtada miya. Miya 1.5 ming. Xo'p. Ana endi ballonlar aka, oldin ballon bilan bir xilmi yo'q? Bir xil. 500 ga 12. 500 ga 12, bir xil. Kattaligi ramasi 2 qavatlik. Ramasi 2 qavatlik bo'lib kelgan. Ana bu 2 qavat rama, 2 qavat resor va o'rtaga pujinasi ham bor. Bor. 4 ta amortizator ham bor. Bor. Xo'p, motorimiz, miyamiz necha dedingiz aka? 1.5 ming. 1.5 ming, ikkalasi ham. Ikkalasi ham 1.5 minglik nima? Aha. Ana endi akkumulyator sonichi. Akkumulyator soni o'zi yangi bo'lib keldi akajon, bu 6 talik 75 lik bo'lib keldi bu. 75 lik akkumulyator aka. Ha. 75 lik deganimiz chisti 75, 65 emas aka. Bu Arnada Motors aldamagan, bu chisti ana 75 lik. 75 lik bo'lib 6 dona bo'lib keldi. 75 amperlik 6 dona bo'lib kelgan. 6 dona. Mana shu yer to'ldiraygan aka. To'ldiradi, ha. To'ldiraga katta akkumulyatordan kelgan. Endi bu 6 ta akkumulyator 75 lik bilan bir zaryadda yuk bilan necha kilometr yuradi va yuksiz necha kilometr yurib beradi? Yuk bilan 80 kilometr yuradi, yuksiz 100 kilometrgacha yurgan. Bu ispitanadan o'tgan bu. Aha. Ispitanadan o'tgan. O'tgan bu, o'tgan bu ispitan. Yuk bilan 80 kilometr, yuksiz 100 kilometr yurib beradi 6 ta 75 lik akkumulyator bilan birgalikda. Birgalikda. Xo'p, ramalariga e'tibor beramiz. Muravimizni ramalari mana ko'rib turibsizlar, 2 qavatlik. Mana bu yon tomondan pastki ramasi kirib kelgan. Xo'p, kuzovimizni aka ostki qismlari ko'rsak. Podramniklarimiz bor 3ta. 3tadan 6ta qo'ygan. 4ta nimadan qo'ygan? Amortizatorni qo'ygan. Amortizatorni qo'ygan. 4ta. Ko'targan paytga yengillik uchun qo'ygan. Aha. Mana ko'rib turibsizlar. O'ta qalindan mustahkam qo'ygan shu safar. 400 necha kilo dedingiz buni? 420 kilo og'irligi. 420 kilo o'zini og'irligi. O'zini og'irligi. Aha. Haqiqatda ham anchagina og'ir ekan. Xo'p, ko'rib turibsizlar, ramalar tagi ham 3tadan 6ta berilgan va mana bunaqangi nimalari ham, plankalari ham bor. Yuk bosgan paytga hech qanday ramaga, xo'p, mana bortning tagiga hech qanday nima deydi, og'irlik tushmaydi.
Düşmeydi ağırlık, düşmeydi. Bana elektromuraviyimizin oski kısımları. Aytib o'tdik, ko'ldan kelguncha 1,5 ming miya, 1,5 ming motor, xo'sh 2 qavatli rama, 6 ta 75 lik amperlik akkumulyator va nechilik balon dedingiz? 500 ga 12 lik. 500 ga 12 lik balon. Xullas, endi aka, kuzovining uzunligi 1,80 ga 1,30 dedik. 1,30. A, mana bu esa ancha uzunmi deyman kuzovining nimasi? Buni kuzovi 2 ga 1.40 aka buni. 2 ga 1.40, ya'ni 10 santimetr va 20 santimetr uzunligiga, 20 santimetr eniga 10 santimetr katta. Katta, ha. Uzun. Ana bu palovoz degan bo'lib kelgan aka buni. Nimasi? Palovoz deb bo'lib kelgan ana, ko'rdingiz? Bu palovoz. Yana bundan tashqari 6 ta bo'lti bor, buni palovoz deb. Mustahkamda aka. Bu o'ta mustahkam, yuk ko'tarish nima uchun o'ta mustahkam buni. Bunga esa 5 ta akkumulyator. 5 ta 75 lik akkumulyator bunga. 5 ta 75 lik. Endi kilometrga bari farqi bo'ladi aka. Farqi bo'ladi, farqi bor. Farqi bo'ladi. Kamroq yuradi bunga nisbatan. Bunga nisbatan kamroq. Sababiki bitta akkumulyator soni kam. Qo'y, motor 1,5 ming aka, miya? Ha, motor miya buniki ham 1,5 ming dik. Motor miya ikkalasiniki ham 1,5 ming. Kuzovni bitta tushirsangiz ko'rsatib o'tsak. Havo ham anchagina aziz do'stlar isib qoldi. Ana kuzovi. Haqiqatda ham anchagina katta va anchagina katta buni ana bu ochsagiz. Nech tonna yuk ko'taradi aka bu shturishiga? Shturishiga ham 2 tonna yukni bemalol olaveradi bu aka. Shturishiga 2 tonna yukni bemalol ko'taradi. Aka 2 tonna bosmaymiz. 1 tonna 1 tonna 200 kilo bossak bo'ldi. Bo'ldi, yetadi bizga. Bu muraviyni uzoq umr ishlab berishi uchun yukni kamroq bossangiz Reisni ko'paytirsangiz aka, yukni kamaytirsangiz bo'ladi. Ha, yuraveradi bu. Shunaqa. Mana kuzovini ichi, aziz do'stlar, ko'rib turibsizlar. Mana bunaqangi nima, troslar qilib qo'yilgan plashatka bo'lishi uchun. Ko'rib turibsizlar. 2 metr uzunligi, eni 1.40. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Jondor tumaniga bor. Hozirda bitta maga shundan qolganmi? Top beramiz qancha bo'lsa. Beramiz yana. Zakaz qilib top beraveramiz. Bundan muammo yo'q. Qo'yib, aka keling endi. Bu elektromuraviylarimizni necha xil rangi bor hozirda bizga? Rassvetkalari bor bunga. 2 xil, 3 xil rangi qanaqa xohlasa top beramiz undan. Aha. Ko'rib turmiz aka, endi sizlar rasmiy nima diler? Shaspanchda ishlayapsizlar. Rasmiy diler sizlarga Jondor tumaniga, menimcha bunday katta obyomdagi keltiradigan muraviychi bo'lmasa kerak, menimcha. Yana bilmadim. Garantiyalari bor, to'g'rimi aka? Garantiya 1 oy o'sha servis nimasi bor, 1 yillik nima bor? Bir oy garantiya, o'sha zavodni o'zi beradi. 1 yillik servis xizmatimiz bor. Ehtiyot qism qanaqa bo'ladi endi? Ehtiyot qismi hamma xildan top beramiz, hamma joyi bor. Lipboy ehtiyot qismi bor, mavjud, to'g'rimi aka? To'g'ri. Endi Armada Motors o'zini elektromuraviylarini ishlab chiqarishdan oldin birinchi navbatga ehtiyot qismiga ham e'tibor bergan. Bergan. Shtobi ishlagan texnika bari bir kun emas, bir kun buziladi. Shu sababdan ehtiyot qismidan umuman muammo yo'q aziz obunachilar, bemalol ko'ngilni xotirjam qilib xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'p, endi bu tomonda aka. Bu tomonda kuzovimiz ko'tarilmaganlari bor. Mana bunaqangi dugalni ham qo'shib beramizmi aka yo sotib olishimiz kerakmi? Qo'shib beramiz buni. Qo'shib beramiz duga aka. Ha. Endi buni komplektiga nimalar kiradi? Kaska, jilet, labovoy ham kiradimi? Labovoy, bitta zapaska balon ham kiradi. Bitta zapaska balon. Kiradi. Kiradi. Ha. Xo'p, buni endi narxi nech pul aka? Hozirda. Hozirga narxi 18 million so'm. 18 million so'm mana shu yerda Jondor tumani markazida. Ha. Xo'p. Ish vaqti nechidan nechigacha? Ish vaqti ertalab 8 dan kechqurun 8 gacha. Aha, bemalol aka, naqdga, kreditga olsak bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi, muammo yo'q. Naqd, kredit, pritsleni hammasi bor. Plastik bilan hammasiga ko'chirish bo'lsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p. Endi ko'pchilik aka, misol Jondor tumani bilamiz. Aksariyat joylari qishloq sharoitida masalan. Chunki qishloq sharoitiga yer bor, agarod bor, tomorqa bor, mol bor masalan. Bu narsa kerak bo'ladi. Shuning uchun bittagina yaxshisidan, sifatlisidan xarid qiladigan bo'lsak, bizga hech bo'lmaganiga bir 5 yil, 7 yil chiroyli xizmat qilib beradi. Buni aka akkumulyator misol tugab qolgan paytga qayerga murojaat qilishimiz kerak? O'zimizga murojaat qiling. Muammo yo'q, akkumulyator tugatib top beradi. O'zlaringiz bemalol barcha ehtiyot qismlar, akkumulyator deymizmi, motor, motor, balon, motor, miya, hamma narsa, hamma narsa top beramiz.
Şu üçün aziz abonacılar, bana körüp durursalar katta kalıcısı var. John Doe tümanıge, benimce bundan başka buna katta getiredigen, ne var dedi? Elektromobil bir magazin bölmese gerek. Sebabı ki Armada Motors'ın resmi dilleri. Kafolatı, garantiyası ve kreditge birladı aziz abonacılar. Bir malol sınav körüp, ana ondan keyin harit kılışız mümkün. Aka, olaman deyip kegen aka ukalarımız indi bundan minmagan bölüşüm mümkün. Haydab görsem mayli mi, işletip görsem mayli mi, şu yerini özüge, siz bilen bir gelik dediyse imkanı bor mu aka? İmkanı bor, düşündürüp beramız onu ama aka, ana belge bir gabim düşündürüp açsam size. Bunu yani gaz bir cara önüge, bunu tülük gaz vermesi de gerek de, salgını numara koyuş gerek. Kim bunu özü, numarası borda bunu özünü rejeler. İşler konstrüksiyelerde konstrüksiyelerde örgütlerini sana şuna. Haydaş tahtı bor bunu. Mesela yük bilen, yük bilen panejnige koyup haydaş hiç narsa bulmaydı bu. İki tane yük neyem kötü bir haydaş. Bunu panejini, pavişini sen borda? Bor bunu. Zor bu mu? Balanlık gendi mege yükünü ne makulup üşeni kuşup haydaş agar matör miyasiga hiç kanı oğurluk am tuşmaydı ne mege bulmaydı. Bana en yok kanı bana şu diskivi tormuz agar. Diskivi tormuz, jit kisli tormuz. Çünkü yürüge yürügenden gün jit kislik, diskivi tormuz. Yo'lga yurgandan keyin juda ham kerakli bo'ladigan bu Armada Motors. Buna... Aka 1 tonna yükni, 1 tonna 800 kilo yo 1 tonna 100 kilo ortadigan bo'lsak, bizga elektromurabiy ancha yillar xizmat qilib beradi. Xizmat qilib beradi. 2 tonna ortadigan bo'lsak, haqiqatda ham qiynalib qoladi aka. Ishlashi mumkin, uzoqqa bormasligi mumkin. To'pa-to'ra. Kamroq yükni ortib, ko'proq reys qiladigan bo'lsak, bizga bu Armada Motors'ning elektromurabiylari uzoq yillar xizmat qilib beradi aka. Şu üçün aziz abonacılar köngüllü hatırcam kılıp John Doe tümanı merkezige hoş aka adresi özü düşündürün bitti adres John Doe tümanı ana zifler aha arterini yenge bozorunu kuru kuru günü oldu ge kalsonu oldu ge kalsonu oldu ge zifler magazinini şuna yine röparası ge röparası ge kenalçanı bana yon tomonu ge ekranda telefon numarayla koldurağımız yana ke BMW alokaya çıkıp boğulan hissi ke hudu korsa lakatsiye hem teşebbir asla BMW lakatsiye özleriz çıroylu kılıp düşündür asla yönünü masalan John Doe tumanidagi yurtdoshlarimiz bu yerni ko'pchiligi bilishi mumkin. Bilmaganlarga lokatsiya tashab beriladi. Mana o'ylashim bo'yicha. Xo'p. Agar tugab qoldi degan bunoqa vajlar bo'lmaydi, aka. Bo'lmaydi, bo'lmaydi umuman. Tugab qoldi degan vajlar bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Nima deydi? Yetarlicha bor, skladga yana yig'ilmagani bor, korobkada turganlari bor. Haqiqatda ham oladigan bo'lsangiz, garantiyasi bilan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Xitoydan yana bir vagon zakaz qilganmiz, keladi undan. Uji, ha, kelyapti yo'lda. Yo'lga kelyapti undan ham bir vagon keladi yana. Zo'r. Mana o'ylashim bo'yicha aziz obunachilar, elektromurabiy olaman deganlarga, aka hozirda ko'pchilik o'ylashi mumkin, bunga prava joriy qilindimi deb. Joriy qilingani yo'q hozircha. Oli joriy qilingani yo'q. Hozircha joriy qilingani yo'q. Bitta narsani aytsam, shu maktabachalar yoshik nima bo'lsa haydamaslik, iloji bo'lsa haydamaslik kerak, bo'ldi. Tavsiya qilamiz, yosh bolalar. Maktabni bitirgandan keyin haydasa bo'ladi chunki. Bo'ladi. Maktabda yo'l qoidalaridan o'tiladi, dars o'tiladi. Yo'l qoidani ozgina tushunishi mumkin. To'g'ri aka, maktab yoshiga yetmagan bolalarga bu narsani haydash tavsiya qilinmaydi aka. Tavsiya qilinmaydi bu. Iloji boricha maktab bitirgandan keyin va pasport olgan, haydovchilik guvohnomasi bor aka-ukalarimiz uchun haydash tavsiya qilinadi. Aka endi qarang. Kanalimiz nomidan kelgan yurtdoshlarimizga narxini bir ozroq yo'liga qilib bir chegirmalar qilib beriladim nasib bo'lsa aka. Nasib bo'lsa Bek Buxoro kanalidan kelgan obunachilarimizga obязательно chegirmalarimiz bor bunda. Nasib xudo xolasa. Aka qarang, John Doe tumani ham katta territoriyada aka, yer maydoni juda katta. Juda katta. Endi hozir biz John Doe tumani sentriga turibmiz, markaziga. Uzoqroq qishloqlardan, uzoqroq mahallalardan agar olaman deganlarga dastavka qilib bering aka. Men haydab ketolmayman deganlarga dastavka qilish imkoni bormi aka? Dastavka qilib beramiz. Dastavka qilib bera olamiz nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa. John Doe tumani bo'ylab dastavkasi tekinga desak bo'ladimi endi? Bo'ladi, tekinga. Bo'ladi. Xudo xolisa marhamat kelishlaringiz mumkin. Mana shu videoni ko'rsatib turib akamizga dastavkasi tekin deb aytdiz aka, xudo xolisa bu narsani amalga oshirib bering. Kanalimiz nomidan kelganlarga kaskasi, zapaskasi va labovoy qo'shib berasiz. Beramiz bunda sizga. Va garantiyasi bor elektromurabiyimizni. Nasib bo'lsa. Garantiyasi bor buni. Xudo xolasa endi garantiya berilgan nima deydi, detallariga zavod tarafdan qanaqadir defekt bo'ladimi, bir kamchilik bo'ladimi, bu bartaraf qilib beriladi. Atak
murabbiyni egasi tomonidan agar majburan misol sindiriladimi, boshqa qilinadimi, bu narsaga garantiya berilmaydi. Unga servis xizmatimiz bor, ustalarimiz bor, taqlab beradi uni. Tuzatib beradi. Bu o'zlarining hisoblaridan bo'ladi. Ha, zapchasi bor, olib beradi, o'zi taqlab bo'ladi. Xo'p, mana murabbiylarni ko'rib turibsizlar, bu narsalar tugab qolmaydi. Kelib bemalol olishlaringiz mumkin. Narxini 18 million dedingiz aka. 18 million. Nasib bo'lsa kanalimizni nomidan kelganlarga chegirmalar qilib, bir yo'liga qilib, bir nima deydi, insof yuzasidan chiroyli qilib bering. Nasib bo'lsa, xudo xolasa, olgan odam ham baraka topsin. Naqd pulga, перечисленияga pul ko'chirishga va kreditga imkoni bor olishimiz, to'g'rimi aka? Bor aka. Xo'p, aka bir ana endi bir elektron murabbiyni bir urfga aylandi. Armada motorsining zo'rligini ko'rsatish maqsadida bir shu murabbiyni bir yomon yo'llagami, bir o'ng'ir-cho'ng'irlik joylagan bir haydab ko'rsatsak, shu nimalarga qodirligini ko'rsatib bersak obunachilarimizga. Tormozlarini ishlatib bersak, nima deysiz? Ko'rsatib beramiz. Tezligini ham, nechi bilan yurishini ham o'zi nimaga olib, kameraga olib, hammasini ko'rsatib beramiz. Hammasini beramiz nasib bo'lsa. Nasib. Qani ketdik bo'lmasa aka? Ketdik-da. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, Armada motorsini, elektron murabbiysini ko'pchilik yurtdoshlarimiz, xaridorlarimiz nima uchun olishadi? Qishloq xo'jaligiga mol xashak tashish uchun, xullas dala ishlarini qilish uchun. Mana hozir biz chuqurligini ko'rib turibsizlar, qanaqangi dalaning ichiga turibmiz. Xo'p, mana shu yo'ldan hozir mana chiqaramiz elektron murabbiyimizni. Balandligi aka, xo'p, yolg'on bo'lmasin, 2 metrdan ziyoti bor-a. Chuqurligi 2 metr, balandligi 2 metrdan ziyoti. Hozir mana shu murabbiyimizni chiqaramiz. Ana ustiga ikkita akamiz minganlar, ish bo'lmaganiga 200 kilo yuk bor. Shopar akamiz o'zlari bilan 300 kilo. Aka bir armadani bir ko'rsatib bering qani. Mana. Aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar. Qanaqangi yo'l bo'lishidan qat'iy nazar yo'l tanlamas. Armada Motors mana. Xo'p. Akani endi tormozini sinab beramiz, tormozini. Tormozlang. Mana akalarimiz sal qoldi-da. Qo'yib, yana tormozlab bering aka. Ha. Mana. Diskvitorimizni mana shu yerga asqotish uchun qo'yilgan. Aytgan joyiga to'xtab berish uchun. Xullas. Qo'yib, Armada Motors aziz obunachilar, mana o'ng'ir-cho'ng'ir yo'llarga, chuqurlikka, balanga, pastga shularni ko'rib o'tamiz. Qani keling aka. Mana qanaqangi balandlikka biz hozir. Qo'yib, tushib kelgan paytda ham o'zini mavzonatini yo'qotmaydi. Mana. Bemalol mana tikka bo'lganini ko'rishlaringiz mumkin, mana qanaqangi tikka bo'lib qoldi. Mana. Tormoz mana shu yerga ish beradi, to'g'rimi aka? Tormoz mana shunday paytda ish beradi. Aka, endi qarang. Qayerga chiqaramiz buni? Mana shu cheldan bir o'tib bering qani. Mana shu cheldan Armada motorsini murabbiysiga biz mashina tortmaymiz. Yuk ortmaymiz. Mana shunaqangi sinovli yo'llardan yukla nima qilamiz? O'tkaramiz. Mana. Mana. Mana aziz obunachilar, o'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Chiroyli o'tib qaytdi murabbiyimiz. Mana. Hech qanaqa kamchilik yo'q. Pastga tushishga ham balanga ko'tarilishga ham chiroyligina bizga o'zini ko'rsatib berdi. Armada Motorsni elektron murabbiysi. Mana aziz obunachilar, elektron murabbiyimizni Armada Motorsni tormozi. Mana. Nechi tezlik bilan kelib turganingiz aka shu payt? 40. 40 tezlik bilan kelib turdingiz. Tormoz orqaroq oling. Mana. Mana shu yerdan 1 metrga chag'il uchun to'xtadi. Endi o'zi ilojini qilib asfaltga to'xta bering qara. Aziz obunachilar, Armada motorsining murabbiysini qanaqangi to'xtashlarini bir ko'rib o'tamiz. Mana. Tutatsizlik aka. Tutatsizlik. Tuman qilib berdiz aka, tuman. Yana bir bora ko'rsatib beramiz. Armada motorsini tez kelayotgan paytga tormozi qanaqa oladi, o'zi ko'rsatib beramiz aziz obunachilar mana. Mana aka tuman qilib berdiz lekin. Qoyil lekin. Mana. Aziz obunachilar, barchasiga taklif qilib qolamiz. Armada motorsining elektron murabbiylari haqiqatan sifat bo'yicha ustunligi bor, komfortligi bo'yicha ham
qulayligi bo'yicha ham nima deydi boshqa elektromobillardan ustunligi bor. Mana aziz obunachilar Armada Motors tez kelayotgan paytga tormozi qanday bo'ladi? Mana. Mana tormoz. Haqiqiy tormoz. Bunga endi diskvi tormozni birinchi navbatda o'rni katta bo'ladi aziz obunachilar. Tormoz bo'lgan paytga mana shuna tormoz berilsa, haqiqatda ham elektromobil sifat bo'yicha yuqoriligini bildirib turadi. Bu uchun Armada Motors elektromobillarini xarid qilishni taklif qilib qolamiz. Sifat bo'yicha ham, garantiya bo'yicha ham boshqa elektromobillardan ustunligi bor aziz obunachilar.